Teatr mikrofon oldida turkumidagi dasturimizni boshlaymiz. Bugun sizning e'tiboringizga adib Mar Bayjiyev asari asosida tayyorlangan Kelin Kuyov nomli radio pastanovkani havola etamiz. Marhamat, tinglang. Voy, to'xta, to'xta. Nima bo'lsa edi? Ne ko'zlaring yumib olding? Hech narsa. Hozir o'tib ketadi, hozir. Ranging ham oqarib qopti. Hozir o'tib ketadi, azizam, hozir. Faqat meni mahkamroq ushla. Mana. Boshim alanga deb bo'ldi. Yuragim ham o'ynab ketyapti. Nega bunaqa bo'ldi? Shodlikdan bo'lsa kerak. Axir bundan chamasi 3 oylar burun o'zimning notarius xonada o'tirganimda qo'qqisdan eshik ochilib mana shunday bir sinf yigit kirib kelishini xayolimga ham keltirmaganman. Ha, esimda. Salom xonim. Salom. Mumkinmi? Ha, kiravering. Ha, institutni tamomlaganlik haqidagi diplom nusxasini siz tasdiqlab berasizmi? Ha, tasdiqlaymiz. Marhamat. Ikki nusxa. Mana, hozir. Muhr bosdik. Mana imzo ham qo'ydik. Oho. Konservatoriya deng. Ha. Tag'in imtiyozli. Hamma yo 5-ku. Mana marhamat. Ha, endi qo'limizdan kelgani shu bo'ldi. G'animlar kuyib, onamiz xursand bo'lsinlar dedik-da. Yashang, yashang. Mana oling. 50 so'm bersangiz bo'ladi. Ha? Ha? Qimmatmi? Yo'q. Arzon. Nega bo'lmasa, oho deyapsiz? Shundoq, o'zim. Nega qo'rqib ketdingiz? Bilmadim. Yo'q, qo'rqanim yo'q. Ha, aksincha. Mana, marhamat. 50 so'm. Rahmat. Arzimaydi. Xayr. Xayr. Salom xonim. Mumkinmi? Salom. Angla olmadim. Ha, haligi harbiy bilet nusxasini siz tasdiqlab berasizmi? Yo'q. Pasportning nusxasini-chi? Yo'q. Ha, diplomni-chi? Konservatoriya diplomini? Ha, ha. Tasdiqlaymiz. Marhamat. Unda 3 nusxa. Mana. To'xtang. Chamamda kechagina 2 nusxa tasdiqlab berdim shekilli. Ha, yo'qotib qo'ydim. Bilasizmi, papka bilan birga tushib qopti. Sal parishon xotirroqman. Chinarli. Mana, marhamat. 75 so'm bo'ladi. Oho. Nima dedingiz? Yo'q, hech narsa. Shunchaki o'zim. Mana. Marhamat, 100 so'm. Xo'sh. Sizga men 25 so'm qaytarishim kerak. Hozir kutib turing, hozir. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Ertaga kelsam maylimi? Nima uchun? Qaytimini olish uchun-da
Hozir maydangiz yo'q-ku o'xshaydi. Tashvishlanmang. Mana kassa to'la mayda pul. Rahmat. Arzimaydi. Xayr. Xayr. Olifta. Nima dedingiz? Ha, haligi hech narsa deganim yo'q. Yo'q. Har holda bir narsa dedingiz. Ha, haligi ani kun isib ketdi deyman. Ha, rost aytasiz. Issiq, to'g'ri. Juda ham issiq. Hammaga ham issiq. Hatto oliftalarga ham. Voy, kechiring. Lekin o'zingiz aybdorsiz. Rahmat. Sira ham xafa bo'lganim yo'q lekin. Rostdanmi? Rost to'lay agar. Qiziq. Nima uchun xafa bo'lmadingiz? Axir men sizni. Chunki haqiqatan ham oliftamanda. Sezganingizga qoyil. Xayr, xonim. Xayr. Salom xonim. Mumkinmi? Salom, salom. Lekin hozir tushlik paytida. Uzr, uzr. Juda zarur ish chiqib qoldi. Shunaqa shoshiling, shunaqa shoshilingchiki, asl so'ramang. Mana bundoq zarur. Yana nima gap? Nusxa. Diplom nusxasimi? Ha-ha. Konservatoriya diplomimi? Ha-da. Yo'qotdingizmi? Ha. Papka bilan birgami? Ha. Bilasizmi, papka juda ham sirpanchiq. Nima desam ekan, xuddi baliqqa o'xshaydi. Avtobusda qo'ltig'imdan sirg'alib tushib qopti. Qarang-a, rosana parishon xotir ekansiz. To'g'ri, to'g'ri. Ana bu qo'yningizda do'payib turgan narsa nima? Ilon bo'lmasin tag'in. Yo'q, papka bu, papka. Ha, papka deysizmi? Ha, papka. Lekin boshqa papka. O'h, shunaqa ko'pmi papkalaringiz? Yo'q, darvoqa ko'p. Ha. 10tacha bor. Yo'q. Nega o'shanda shunaqa qilding? Bir ko'rishdayoq sevib qolganmiding, a? Ha-da. Senchi? Menmi? Yo'q. Sal keyinroq. Har holda sendan keyin. Menga qara. Qani o'sha nusxalar? Ularni nima qilding? Hammasini bir shishaga joylab yerga ko'mib qo'ydim. Roppa-rosa yarim asrdan keyin oltin to'yimiz o'tayotgan kuni ochamiz. Oy, bir soatdan keyin to'yimiz boshlanadi. Rasman er-xotin bo'lamiz. Hayotimizda yangi sahifa ochiladi. Ke, bir-birimizga qasamiyat qilaylik. Qanaqa qasamiyat? Umrbod do'st bo'lish uchun ont ichaylik. Do'st bo'lish uchun deysanmi? O'z xotinim bilan, ha? Ha, do'st bo'lish uchun. Shunda-da hamma gap. Birga yashab turib, do'st bo'lmaslik ham mumkin ekanda. Do'st bo'lish bu bir-biridan hech narsani yashirmaslik. Birga quvonib, birga qayg'urish degan so'z. Shunday degan bo'lmasa, mana, eshit. Nega tiz cho'kasam? Oho, o'zimning artistginam. Ont ichaman. Xilqatning boshi hamda uning so'ng nafasila. Jinoyatning uyatli toshi, haqiqatning tantanasila. Sening so'nggi bir nigohing-ku, eng birinchi yoshing
Ohingla. Men hazillashayotganim yo'q. Tur o'rningdan. Bo'pti. Bo'pti, sen aytgancha bola qolsin. To so'nggi nafasimgacha, undan keyin ham do'st bo'lib qolish uchun ont ichaman. Senchi? Men ham ont ichaman. Biz juda ham baxtli bo'lamiz. Albatta. To'g'rimi? Albatta. Nima uchun bunaqa ohangda so'rayapsan? Qanaqa ohangda? Qanaqadir boshqacharoq. Bilmadim. Bilasanmi, negadir ko'nglim g'ashroq. Qo'y bunaqa mayus gaplarni. Men optimist odamman. Sira ham kutilmagan ish bo'ldi-da o'zi. Hali ishongim kelmaydi. Seni uyinga ko'chib o'tibman-u, erim, oilam borligiga hamiz kuni qolmayman. Ertalablari uyg'onaman-u, qimirlashga qo'rqaman. Bular hammasi tush bo'lsa-ya degan o'y keladi miyamga nuqul. Seni judayam sevaman. Kun o'tgan sayin battarroq yaxshi ko'rib qolyapman. Baxtiyor bo'lishing uchun qo'limdan kelgan hamma ishni qilaman. Oilamiz ahil, mustahkam bo'ladi. Bir-biridan sog'lom, chiroyli farzandlar ko'ramiz. Eskilar aytganday, uvali, juvali bo'lamiz. 10 yildan keyin o'quvchilarim ulg'aygach, shaharda musiqa bilim yurti ochtirib, o'zim unga birinchi rahbar bo'laman. O'quvchilarimdan simfonik orkestr tuzaman. Ana o'shanda ba'zi birovlarning ko'zi ham moshdek ochiladi. Zalga organ o'rnatamiz. Hamshaharlarimiz Bach, Beethoven, Shostakovich va meni musiqalarimni tinglashadi. O'zim kuy bastalab, o'zim dirijorlik qilaman. Sen bo'lsang oq oralagan sochlaringni chiroyli turmaklab, spok kiyinib, birinchi qatorda o'tirasan. Yoningda esa farzandlarimiz. Garchi men orqa o'girib tursam ham, hayajonli nafasingni hamisha his qilib turaman. Qanday ajoyib. Ha? Eshitaman. Nima? Yo'g'e. Oho! Chakimas. Toza antiqa bo'larkan-da. Nechta? 12 ta? Hammasi oq deysanmi? Qachon? Bir soatdan keyin? Ha, bo'pti. Tayyormiz. Deyarli tayyormiz. Hozir bir minutga. Men qara. Ukangni qilgan ishni ko'rdingmi? Nima qildi? 12 ta oq mashina yollab, gullar bilan bezatib, har qaysining tomiga paxtadan yasalgan 12 ta oq fil o'rnatibdi. Yo'q. Ha, aravachali 4 ta qizil mototsikl yollayapti. Ularga surnaychilar o'tirarmish. Keyin to'y karvoni shaharni aylanib chiqarmish. Voy, bunaqangi masxaravozlik faqat ukamning qo'lidan keladi. Voy, tentagi. Mayli, hech qisi yo'q. Yoshlar hamisha yangilikka intiladi. Mashinalar tayyormish. Hali zamon kelib qolishadi. Ha, avo. Men qara, opang juda ham xursand. Musiqa masalasi nima bo'ldi, musiqa? Nima? Udarnik yo'q deysanmi? Mayli, hali vaqt bor. Hozir o'zim boraman. Xo'p, xayr. Hoppa. Ha, nima gap? Udarnik chaladigan kasal bo'lib qopti. Barabanchi topishga to'g'ri keladi endi. Balki orkestrsiz o'tkaza qolarmiz. Juda ham qimmat-ku. Orkestrsiz deysanmi? Musiqachini to'yini-ya? Yo'q. Unaqasi ketmaydi. Ha, esimdan chiqa yozibdi. Telestudiya to'yimizni suratga olmoqchi. Nima keragi bor buni? Butun dunyo bizning tuprog'imizda qanaqa go'zallar voyaga yetishini-yu, ne yigitlar ularning oyog'iga bosh urib yurishni
Bilib qo'ysin da. Ha, mening sho'rpeshona qurbonim. Bo'lmasam men madaniyat uyiga ketdim. Yaxshi. Sen yasan tusaningni qilaver. Xo'p, bo'ladi. Oh, hayır. Qanday baxtliman. Salom. Salom. Sizmisiz? Ha. Topding. Menman. Ha, darrov tanidim sizni. O'g'lingiz ko'p gapirib bergan edi. Suratlaringizni ham ko'p ko'rganman. Demak, kelibsiz har holda. Ha. Shunaqa bo'ldi. Voy. Bemani savol berganim uchun kechiring. Qo'qqisdan kirib kelganingizga. Bundan chiqdiki, meni hech kim kutmayotgan ekan-da. Ha, yo'q, nega endi? Shu paytgacha sizni kutdik. Bir oydan beri bo'yini yelkamni chuquri ko'rsin. Sizni ko'rishga ham ko'zim uchib turgani yo'q degan ma'noda xat yozganingizdan keyin men shundan keyin biz shunaqa degin. Qolgani to'ydan umidimizni uzib qo'ygan edik. Ha, mayli. Mana keldim. Voy. Anqayib turishimni qarang. Kiring, marhamat. O'tiring. Tugunni menga bering. Marhamat, mana. Kresloga o'tiring. Sekinroq. Ichida murabbosi bor. Umringda jomadan ko'targanmisan? Uzr. Nega menga bunaqa qarayapsiz? Shunaqa degin. Ko'ylagim yoqmadimi sizga? Yo'q. Nega? Chiroyli ko'ylak ekan. Qimmatbaho. Voy, men haligi odimrog'ini olaylik degan edim. O'g'lingiz hol jonimga qo'ymadi. Nega endi odimrog'ini xohlab qolding? Bir kun kiyiladigan narsaga 10 ming so'm to'lash. Lekin gap bunda emas. Qachon boshlanadi to'ylaring? Soat 4 da. Oldin shaharni aylanib chiqamiz. Keyin yoshlik qahvaxonasiga boramiz. Qancha odam aytgansizlar? 100 ta. 100 ta? Ha. Shuncha tanishi bor ekanmi? Begona shaharda. Men ham aytdim. Eng yaqin do'stlarimizni taklif qilamiz deb. 30 tacha odamni. Ukam bilan bitta dugonimdan boshqa hech kimim yo'q mana. Buni qarang. Shahar yoshlari o'g'lingizni taniqli pianino chekanligini sezib qolishibdi. Hatto bu yerda o'z maktabini ochmoqchi bo'lib, konservatoriyani tashlab kelganini ham bilishibdi. Shundan keyin to'yimizni o'zlari tantanali qilib o'tkazmoqchi bo'lishdi. Shahar ma'muriyati mana bu mebelni sovg'a qildi. Qarang, qanday chiroyli, a? Nega endi to'yni dabdabas o'tkazmoqchi bo'ldilaring? U bor pulni sarflab qo'ydik. Lekin gap bunda emas. Ha, gap bunda emas. Sen meni jodugar kampir deb o'ylayotgandirsan, albatta. Ha, yo'q. Rahmat. Kechiring. Ehtimol siz ham o'zingizga haqdirsiz. Qaysi ona o'g'li o'zidan 5 yosh katta qizga, tag'in buning ustiga ota-onasining tayini yo'q qizga uylanishni xohlaydi? Bilaman. O'g'lingizga qayliq topib qo'ygansiz. U qiz buni shuncha yildan beri kutadi. 5 yil konservatoriya bitirganiga mana 1 yil bo'lib qoldi. Ha. Afsuski xuddi shundoq. Shurli qizgina. Shunaqa ham muloyim. Shunaqa ham kamsuqumki. Ota-onasini aytmaysanmi? Biri-biridan ziyoli odam shavanda shundoqini ko'chada narigi tomonda turishadi. Ularning yuziga qaralmay qoldim. Qiz bechora ham nomus qilgandan hatto ostona hadlab ko'chaga chiqa olmaydigan bo'lib qolgan. Ha. Unga qiyin bo'ldi.
Achinaman. Achinamanmish. Seni achinishing o'lganning ustiga chiqib tepganday bir gap. Kechirasiz. Lekin menin nima aybim bor? Bu gaplarni men keyin bildim-ku. Ha, aybing yo'q seni. Qani, bir o'zingni o'sha qizni o'rnida tasavvur qilib ko'rchi. Tasavvur qilyapman. Hammasi ham mayli-ya. Men faqat bir narsaga sira tushuna olmayapman. Mana, tuppa tuzuk, esli, xushli, ma'lumotli qiz ekansan. Nima uchun shu paytgacha qari qiz bo'lib o'tirding? Nahotki shuncha yildan beri tenging topilmagan bo'lsa. Nahotki birorta yigit ko'nglini ochmagan bo'lsa shu paytgacha. Bo'lsa bordir. Nima bo'lsa bo'lgandir. Lekin men boshqa odamni kutgan edim. Bormidi yigiting? Men sizni o'g'lingizni kutgan edim. Ha. Shuning uchun ham poytaxtni tashlab gadoy topmas joylarga kelib qolgan ekanda. Konservatoriyadan ketib qolganiga sabab boshqa. Biz u bilan shu yerda ko'rishdik. 3 oy muqaddam. Ammo lekin men uni umrim bo'yi kutganman. Qaynog'im deganda xuddi o'g'lingizga o'xshagan yigitni tasavvur qilardim. Maktabda o'qib yurgan paytimda ham, institutda ham, ishlab yurganimda ham uni kutdim. Mana u keldi. Xuddi ertaklardagidek. Bilaman. Siz meni hech qachon yaxshi ko'rmaysiz. Men siz uchun hamisha begona bo'lib qolaman. Chunki meni ko'rgani ko'zingiz yo'q. Hatto suratimni ham qaytarib yuborgansiz. Hozir nima maqsadda kelganingizga ham tushuna olmay turibman. Niyatim juda ham xolis. Xato ish qilib qo'ymanglar deb keldim. O'g'lim hamma iste'dodli odamlarga o'xshagan, tabiati og'ir yigit. U seni qiynab qo'yadi. Men buni bilaman. Qaytarib olib ketmoqchiman o'g'limni. Ammo siz kechikdingiz. To'yni faqat bizga yordam bergan do'stlarimizni deb o'tkazyapmiz. Aslida bir oy burun turmush qurganmiz. Birga yashayapmiz. Sizga achinaman. Xudo hech kimni boshiga solmasin bunaqa kunni. Mendan nafratlanishingiz, hazar qilishingiz. Men to'g'rimda nima deb o'ylasangiz, o'ylashingiz mumkin. Bilaman. Siz irodali xotinsiz. Turmushning achchiq chuchugini ko'p totgansiz. Ammo lekin men sizni sevib, hurmat qilaman. Loqal mana shunday aqlli o'g'il va olijanob insonni tug'ib voyaga yetkazganingiz uchun ham sizni boshimga ko'taraman. Iloyim, bolalarim otasiga o'xshasin. Uning o'zi esa menga faqat er emas, balki yaqin kishilarim yo'qligini bilintirmay, ularning ham o'rnini bosadigan odam bo'lib qoladi. Uning uchun o'zimni o'tga tashlashga ham, suvga tashlashga ham tayyorman. Kerak bo'lsa, jonimni ham beraman. Men unga faqat sadoqatli xotin va bolalarining onasigina emas, mehribon do'st, eng yaqin madadkor, hamma ishlarda maslahatgo'y bo'lib qolaman. U baxtiyor va xotirjam yashashi uchun o'z orzulariga erishishi, o'zining musiqa maktabini ochishi, yangi asarlar yozishi, shon-shuhrat qozonishi uchun qo'limdan kelgan hamma ishni qilaman. Usiz tasavvur eta olmayman hayotimni. Taqdir ota-onani menga ko'p ko'rdi. Lekin baxtiyor bo'lish huquqidan mahrum qilgani yo'q. Men ana shu baxt uchun so'nggi nafasimgacha kurashaman.
Tur o'rningdan. Nima? O'rningdan tur deyapman. Mana turdim. Nima demoqchisiz? Yaqinroq kel. Mana bu marvaridni taqib ol. Asl marvarid bu. 300 dona. Nima qilaman buni? Axir bu qimmatbaho-ku. Bir kuni keksayib boshing yostiqqa tekkanida to'ng'ich qizingga yoki katta kelininga sovg'a qilasan. Baxtli bo'l. Oy. Oy. Oy, qanday marvarida? Bay, bay, bay. Hammasi menga? Yo, Hazar. Oy. Qanday ahmoqman? Qanday ahmoqman? Meni kechiring. Kechiring, onajon. Kerak emas. Tiz cho'kma. Kechiring meni. G'irt nodon ekanman. Qayodagi bo'lmag'ur gaplarni gapirib o'tiribman. Tabiatim shunaqa bemani o'zi. Lekin mana ko'rasiz. Tuzalaman. Tez kunda o'zgaraman. Juda ham muloyim. Juda ham mehribon bo'laman. Meni boshimni hech kim silamagan. Qo'llaringiz muloyim. Meni ham onam bor. Ona. Onajon. Bu so'zni ishlatmaganimga mehri qancha vaqt bo'lgan. Qo'llaringizni tafti boshqacha. Unchalarim mehribonsiz, oyijon. Qo'y. Qo'y. Burningni tortma. Qan. Tur o'rningdan. Haligi vannaxonalaring qaysi? Yo'ldan keyin bir yuvinib olay. Oyijon, bu tomonda yuring. Mana sochiq. Rahmat. Issiq suvlaring bormi? Yoki odatdagidek hali ham ulashmadimi? Ulashgan, ulashgan. Yo, Parvardigor. Men baxtliman. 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 Hammasi joyda. Bir soatdan keyin barabanchi bilan viloyat filarmoniyasining ikkita artisti oyoqlaringiz ostida bo'ladi. Nima gap? Yig'ladingmi? Yo'q. Senga shunday tuyulgan. Kim xafa qildi seni? Mana buni qara. Juda chiroyli marvarida. Oyim. Oyim keldilarmi? Hammomda yuvinyaptilar. Aytgandim-ku senga. Oyim ajoyiblar deb. Ha. Xuddi sen aytgandek ajoyib ayol ekanlar. Bobomdan qolgan bu marvaridlar. U kishi to'ng'ich qizingga yoki katta keliningga berasan deb vasiyat qilgan ekanlar. Keyin oyim qiz tug'ilishni rosa kutibdilar-u, ammo ko'rib turganingdek men tug'ilibman. Shundan beri marvaridlarni bo'lajak kelinlarga asrab keladilar. O'zi ham har donasi kamida 500 so'm turadi. Hatto ocharchilik yillarida ham biror donasiga qo'l tekkizmagan ekanlar. Butun boshliq xazina-ku bu.
Zora, doğru mu? Hada, kalay, oyim makul buldular mı? Vay, buna kanka onanı uçutma gelmem. Rostunu aitsem, o kişiden korkup yürerdim. Hatlarını okuyanımda, çöp gitmokçağım bu gelmem. Uziyem, hatemez, lanet namaydı da. Şartı oranından durdum mu, kiyindim. Karasam, çakalak da cilmeyip, uhlab yatıp sen. Yüreğim arkamda tartıp gitti. Uyuyangan inden kiyen, beni yokligimle korup, halinimi keçe dedi boyladım. Umumen, yakka yuyagana oğulunu, onasının bağrıdan yülüp alışki hakkım var mı yok mu degen savol, yüreğimi kemirada tanışkanımızdan beri. Oyim kele yaptılar. Pichirlashmay qo'ya qolinglar. Hammasini eshitdim. Eshitmasam ham sezib turibman nima gapligini. Onajon, sizni sog'indim. Oy, qaysar bo'laman. Aytganingni qilding-da ish qilib. Bo'ldi. Yosh bolaga o'xshab erkalanma. Bu oyi deyman. Kımbat bakan marvaritlerinizin bir gün adam gibi bir işe kandok kumluyuz bu halde. Vermezdim o. Ama vermezliğimi de koymadı. Mayla, buyursun. Baktli, uvali civali buluylar. Dünya turgunca turuylar. Rahmet. Haydi kesin. Bilesem mi? Bizlarga bir-biridan go'zal 12 ta savat gul tayyorlashibdi. Yo'q. Ha, biz o'tirgan stol atrofiga qo'yiladi. Ruslan va Ludmila operasidan Qora dengiz marshi yangraydi. Voy boy. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ta. Bir-biridan go'zal savatlar, bir ikkinchisiga o'xshamaydigan, takrorlanmaydigan savatlar. Nima uchun endi albatta 12 ta bo'lish kerak? Gap shundaki, shaharda 12 ta yoshlar tashkiloti bor, oyijon. Shularning hammasi bizga baxt tilayapti-da. Yaxshi. Bizlarni kutishyapti. Voy. Yana so'kilib ketdi. Aytdim-ku senga, biroz tor deb. Qani? Bu yerga kechi. Mana bu yerni tortib, boshqatdan tikish kerak. Ha. Kiyim tikishni ham boplashadi. Lekin loyiq. Ha. Shu yerga biroz tort tikilibdi xolos. Ha, rahmat. Yashang. O'zim ham nega tortilib turibdi deb o'yladim-a? Yech ko'ylagingni. Mashina bormi? Bor. Bor. Qo'shnimizda. Hozir ham chiqaman. Mana hozir. Siz kutib turing, hozir kelaman. Ajoyib qiza, oyijon. Ishonuvdim sizga yoqadi deb. Bo'lar ish bo'ldi. Boyog'i sindi. Qanaqa qiz bo'lganda ham endi kech o'g'lim. Qilar ishni qilib qo'yibsan-ku. Yo'q, oyijon. Yomon bo'lmaydi. U oq qorani tanigan qiz hayotni ham mendan ko'ra yaxshiroq biladi. O'z farzandingizday sevib qolasiz hali uni. Ilohim aytganing kesin-u. Ammo men bir narsaga sira tushuna olmayapman. Nima uchun konservatoriyadagi ishingni tashlading? Nega yakka sozandalikdan voz kechding? Ustozim vafotidan keyin uning usulini davom ettirishga qiynalib qoldim. Usul degin? Sovun zavoddan bo'lak deyarli hech bahosi yo'q shaharchaga kelishga seni majbur qilgan qanaqa usul ekan o'zi? Bilasizmi, oyi? Bu juda oddiy usul. Gap shundaki, xo'sh, haligi bolada avval musiqaga muhabbat uyg'otish kerak-ku.
Yani onu şunday kızıktırış gerek ki, musika sırlarını organişke bolanın gözde tabii bir istek, ihtiyaç payda bolsun. Hayatta ham, şunaka boladı ki, bolagi aldan kızık kızık ertekler oku berişedi. Şiirler yodlatışedi. Şundan keyin yine savod o'rgatishga o'tishadi. Boshqa usul tarafdorlari esa bolani darhol asbob yoniga o'tkazish kerak deb hisoblashadi. Uning uchun mutlaqo mafhum bo'lgan shakllarni chizishga majbur qilishadi. Shundan keyin bolaning ko'ngli o'qishdan butunlay soviydi. Oqibatda ko'p o'quvchilar maktabni tashlab ketishadi. O'sha pedagoglarning fikricha bola o'qish jarayonida musiqani sevib qolarmish. Axir boshda yoqmagan narsani keyin sevib bo'ladimi? Bu yerda esa men eng qobiliyatli bolalarni tanlab olaman. Ehtimol ular juda ham kam bo'lar. Lekin ulardan haqiqiy musiqachilar tarbiyalab yetishtiraman. O'z nazariyamizning to'g'riligini isbot qilaman amalda. Meni juda ham yaxshi kutib olishdi. Shahar rahbarining o'zi shaxsan otalik qolgan. 3 oy ichida maktab ham ochib qo'ydim, oyi. Mana ko'rasiz. 5-6 yildan keyin shaharning o'z filarmoniyasi, simfonik orkestri bo'ladi. Shahar kichkina, juda ham shirin, ko'kalamzor. Odamlar ham poytaxtnikiga o'xshagan emas. Muloyim, og'ir, bosiq. Yaxshi bo'lardi siz ham uyni sotib bu yerga ko'chib kelsangiz. Sotdim uyni. Rostdanmi? O'zimni oyijonim. Endi hammamiz birga yashaymiz. Birga yashaymiz, ha, birga yashaymiz. Alo? Alo? Kaptalar gapirin, hiç neyse iştirme yaptı. Alo? To'xta. Yaplaşı olay. Kimdir hayacanlanıp, allanımalar diyaptı. Kim eken? Alo? Alo? O nasıl mı? Ha, toy mu? Bir saatten keyin şekilli. Nama? Yok e. Qo'ysiz-chi? Qayoqdan bilasiz? Kim so'ziz? Alo? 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 Oyi. Oyijon, tobingiz qochdimi? Nega yuragingizni ushlab qoldingiz? Biroz mazam qochdi shekilli. Doktor chaqirayman. Yo'q. Nima bo'ldi o'zi, oyi? Nega kasalligini aytmading? Kim? Nega kasal bo'ladi? Xotining sil ekan. Nima? Sil? Hozir bir xotin telefonda aytdi. Bolaligidan beri sil kasalliklari dispanserining ro'yxatida turar ekan. Xabarim yo'q bundan. O'lay agar, oyijon, o'lay agar. Demak, yashirgan. Uylanmay qo'yadi deb qo'rqqan. Bo'lishi mumkin emas. Shahar kichkina. Hamma bilgan uni kasalligini. Shuning uchun ham hech kim uylanmagan. Bu arada osmondan tushgandek sen paydo bo'lgansan. 20-chi asrni majnuniga o'xshab. Qarabsanki, butun shahar atrofingda girdi kapalak. Ukasi o'zini 100 yoqqa urib xushomad qiladi. Sen bo'lsang, bularni iste'dodimni shaydolari deb yuribsan. Yo'q, yo'q. Unaqa bo'lishi mumkin emas. Sho'r peshona o'g'lim. Shunchalik ham laqillatishadimi? Nihotki kasalini yashirgan bo'lsa,
Axir bu vijdonsizlik-ku, xudbinlik-ku, oyijon. Ko'nglim sezib turdi ya. Bir balosi bor buning deb. Menimcha hozir bu kasallikning davosini topishgan shekilli. Ha. Davosi bor. Lekin ming mashaqqat bilan tuzaladi. Boshing tashvishdan chiqmaydi umrbod. Har yil kurortga, Yaltagami, Issiqko'lgami jo'natishing kerak bo'ladi. Oylab kasalxonada yotadi cho'zilib. Avlodlaringga ham o'tadi bu kasallik. Keyin bolalaringni ham azobini o'zing tortasan. Ular doim doktor nazoratida bo'lishi kerak. Bu ahvolda qachon ishlab, qachon o'z usuling uchun kurashasan? Qachon musiqa yozasan? Qachon obro' qozonasan? Bilib qo'y. Sen boshqalarga o'xshagan emassan. Seni iste'doding zo'r. Xo'sh, umrim azob uqubatda o'tsin deb tuqqanmidim seni? O'zingni o'yla. Mushtipar onangni o'yla. Nima uchun otangning yordamidan voz kechib, yolg'iz yashaganimiz to'g'risida bir o'ylab ko'r. Lekin men uni yaxshi ko'raman, oyi. Yaxshi ko'rsang ko'rsanda. Albatta uylanishing shartmi? Seni deb gulday umrimni xazon qildim. Voz kechdim butun hayotimdan. Sen bo'lsang, loaqal 9 oy qornimda ko'tarib yurganimni ham hurmatini qilmayapsan. Nahotki seni yosh boladay laqillatayotgan tayini yo'q bir qari qiz onangdan aziz bo'lsa. Qo'ying, oyi. Qo'ying, xafa bo'lmang. Balki siz aytganchalik vahima qiladigan joyi yo'qdir. Qo'lingni ol. Suykalma. Negadir ko'nglim g'ash. Sen uni chiroyli gaplarga o'tkazsan. Boshingni aylantirib qo'yganmi seni? U ham meni yaxshi ko'radi, oyijon. Qanaqasiga yaxshi ko'rar ekan? Sog'lig'ingga tupursa. Qanaqa sevgi ekan u? Birovlarni laqqalatadigan. Agar o'sha bilan qoladigan bo'lsang, meni o'lgan deb hisoblayver. Janazamga ham kelib ko'rma. Jomadonni bering, to'xtang, oyijon. Voy, to'xtang. Meni shu ahvolda tashlab ketaverasmi? Axir meni nima aybim bor, aldashgan bo'lsa? Sho'rlik bolagina. Qo'sichog'im. Shunaqa ham pand deysanmi? Shuncha degan qo'lga tushasanmi? Bunaqa bo'lishini bilganimda yonimdan bir qadam ham nariga jildirmasdim. Nima qilamiz endi, oyi? Bilmay qoldim. Yo'q. Siz bilasiz. Yordam bering menga. Bo'pti. Chaqir bu yoqqa. Nima qilasiz uni? O'zim to'g'rilayman bu yog'ini. Faqat xalaqit berma menga. Xo'p, oyi. Aralashmayman. Ana, o'zi ham kelyapti. Yaxshi o'tirasizlarmi? Mana buni qarang. Juda ham chiroyli gullar. Uni ko'ylakni ko'kragiga qadadim. Zo'rmi? Xuddi ko'ylakda unganday. Ha. Ja zo'r bo'pti. Tinchlikmi? Nega jomadon bu yerga chiqib qoldi? Aytinglar. Axir 10 minut ichida biror gap bo'ldimi? Hozirgina ont ichdiga bir-birimizdan hech narsani yashirmaslik to'g'risida. Ha? Ont ichdik. Nima qildi? Men to'g'rimda hamma narsani bilasan-a? Ha, bilaman. Nima edi? Menchi. Men bilamanmi sen haqingdagi hamma gapni?
Nima? Biror shubhang bormi? Balki biror narsani unutgandirsan yoki ehtimol keyinroq aytmoqchi bo'lgandirsan. Nimani? Tushunmayapman. O'zing yaxshi bilasan buni. Voy. Tarjimai xolimga aloqador gapmi? Ha. Juda ham jo'tku bosib o'tgan yo'lim. Unutadigan joyi yo'q. Har holda-da. Bilmadim. Axir meni o'zimdan ko'ra sen ko'proq bilasan deb o'ylayman. Men savolimga javob kutyapman. Erim bajahil chiqib qoldi-ku. Hozirning vaqti emas. Xo'p, mayli. Unaqa bo'lsa, toqat qilib eshitinglar. Sizning sohib jamol rafiqangiz bundan 27 yil muqaddam xizmatchi oilasida dunyoga keldi. Juda yoshligidayoq onadan yetim qolib, keksa xolasining qo'lida tarbiya topdi. 17 yoshida maktabni, 22'da institutni tamom qildi. Hozir tuman notarial idorasida katta notarius bo'lib ishlayapti. Qanchadan qancha jazmalardan matonat bilan yuz o'girib, axir niyatiga yetdi. Qari qiz bo'lib qoldi. Ammo kunlardan bir kun idoraga nigohlari o'tli, rangpar bir yigitcha kirib keldi-yu, entikib, "Mana men" deya iltijo qildi. Qiz ham unga o'zining ojiz qo'llarini tutdi va ular bor dunyoni unutib, 7-chi osmonga, ertaklar olamiga parvoz etishdi. Shundan keyin faqat qattiq sevgan va qattiq ishongan qizlar bilangina yuz berishi mumkin bo'lgan voqea sodir bo'ldi. U qizni qo'llaridan ko'tarib, shaharning barcha ko'lmak va ariqlaridan olib o'tdi. O'z uyiga olib kirdi-yu, eshikni ichkaridan qulflab, kalitni fortichkadan tashlab yubordi. 3 kechayu 3 kunduz ular tashqariga chiqishmadi. Faqat 4-chi kun deganda derazadan oshib tushishdi. Chunki uyda non tugagan edi. Yigitning mehribon, lekin qattiqqo'l onasi Mo'mintoy o'g'lining o'z ruxsatsiz allaqanday bir qari qizga uylanayotganini eshitib, benihoya darg'azab bo'ldi. Biroq uning o'zaro mehr oqibat bilan tish tirnoqlarigacha qurollangan do'stlarga qarshi kurashish foydasizligini anglab, keyin taslim bo'ldi. Xo'sh, yana nima qoldi? Ha, ism qursin. Mukofot ham, haysan ham olmagan. Chet elda qarindoshlari yo'q. Bosib olingan zonada yashamagan qoni birinchi gruppa. Shu xolosmi? Shu xolos. Hech narsa yashirganing yo'qmi? Nega ishonmaysizlar, musulmonlar? Demak, hammasi bo'xton ekan. Oyi. Sho'rlik qizgina. Aytdim-ku sizga, oyijon. Bu mag'ur gap deb. Demak, allaqanday jodugar oshimizga zahar solmoqchi bo'lgan. Nimalar deyapsizlar? Shundoq. Arzimagan gap. To'ydan keyin gapirib beraman. Qani, boshqa galstugimni olchi. Bunisi boshqanaroqqa o'xshaydi. Hozir. Mana, tayyor. Menga qara. Mendan bir nimani yashiryapsan? Ha. Yoqamni tuzatib qo'y. Mayli. To'yda men ham tomtayib o'tiraveraman. Chimni oqini ham ko'rsatmayman. Hamma ko'rib qo'ysin bir-birimizga munosibmasligimizni. Qo'y. Qo'y jonginam. Nima bo'ldi senga? Sen ontimizni buzing. Nari tur. Qo'lingni ol. Yo'piray. Bemani bir gapga shunchalikmi? Hozirgina bir kampir telefon qilib, naq bo'lmasa to'yimizni rasvo qila yozdi. Kampir? Nima aloqasi bor uni to'yimizga? U telefonda oyimga seni sil kasalliklari dispanseri ro'yxatida turadi debdi. Nima? Qara.
Karamiysen mi? Tap da yor sujet ku bu aile mavzusudaki aldı koçtu asarge. İki yaş uçraşıp, birbirlerini sevip kalışadı. Son turmuş kuruşadı. Toydan kiyinese kız, azizim, bundan bir an öpüşmeyimiz. Kosa tavağımızdan başka başka boladı dedi. Vassalam. Aftadan sizlarga birovni g'ayrli kelyapti. E'tibor bermanglar. Men rostdan ham ro'yxatda turganman. Sen-a? Rostdan? Ha. Rost. Ya qo'y bunaqa hazilingni jonim. Qo'pol hazil-ku bu. Yo'q. Hazil emas. Qoyil. Artist bo'lib ketdi. Nimalar deyapsan? Chindan ham shunaqasi azizim. Albatta. Nima qipti? Shunaqa degan? Nega buna ko'zgarib ketding? Xursand bo'ldim deb eshitib. Qo'ysinchi azizim. Senga nima bo'ldi o'zi? Ko'zlaringni bejo. Sen aldading meni. Men aldadim. Dispanserda ro'yxatda turganingni yashirding. Yo'q, xudoyim. Nima ekan deb mana. Shunchaki men bunga e'tibor ham berganim yo'q. Xayoldan ham ko'tarilibdi. Ha. Endi esingga tushdi-da. Albatta. To'yga yarim soat qolganda-ya. Darvoqa yo'q. Bugun ertalab negadir esladim-u, kayfiyatimizni buzmaslik uchun indamay qo'ya qoldim. To'ydan keyin aytmoqchimading? Ha-da. Endi tushundim hammasiga. Oyi, siz to'g'ri gapirgan ekansiz. Meni ahmoq qilishibdi. Hech narsaga tushunmayapman. Nima gap o'zi, oyi? Loqal siz tushuntiring, nimalar bo'lyapti o'zi? Bilmayman. Tushunaman. Qanday qilib bo'lmasin turmushga chiqishing kerak edi. Niyatingga yetish uchun bor hunaringni ishga solding. Sevgi, baxt haqidagi baland parvoz so'zlar, do'stlik to'g'risida qasamiyot. To'g'ri. Sen aqlli, chiroyli, ko'pni ko'rgan qizsan. Lekin nima uchun boshqa odam to'g'risida o'ylamading? Oq qorani endigina tanayotgan, umri bino bo'lib qalbini birinchi marta ulkan va musaffo tuyg'u zabt etgan, telbalarcha sevgan va sevgisiga Xudoga ishonganda ishongan odam to'g'risida nima uchun zarracha o'ylamading? O'zingni bos azizim. Mana tiz cho'kib o'z baxtim, muhabbatim, bo'lajak farzandlarimizning hayoti va salomatligini o'rtaga qo'yib yolvoraman. Yuragingni ochib gapirgin. Axir, nega bunaqa qilyapsan? Nahotki oramizdagi munosabat shunchalik omonat bo'lsa. Nahotki baxtimiz allaqanday bir xasga ilinib turgan bo'lsa. Xo'p. O'sha ro'yxatni aytishni unutibman. Lekin muhabbatimiz oldida nima degan narsa u? Sariq chaqali gap-ku. Yo'q. Sariq chaqali gap emas bu. Xo'p. Men aybdorman. Kechir. Kechir meni. Bundan keyin hech qachon hech narsani yashirmayman. Faqat o'zingni bunchalik qiynama, tinchlan. Unut, unut, hammasini unut. Kerak yo'q. O'pma meni. Tinch qo'y, iltimos. Tinch qo'y. Nima? Nega? Nega unaqa qilding? Oyi. Nima qilganini ko'rdingizmi? O'pganimdan keyin yuzini artib tashladi. U mendan chirkanyapti. Chirtiring, yordam bering, unga nima bo'lgan o'zi? Men
bu işlerge aralaşmayman. Keçirin. Kıynama beni azizim. Yakşırak çıntır. Belki beni kutulmayan baktan insan kirap, geplerini öncelik anglemeyotgandır ben. Maksadini çünmeyotgandır ben belki. Men sağlam ailem. Çıraylı balalarım bolsa deyip arzu kılardı. Tohta şaşma. Nimalar deyapsan? Hammasi bo'ladi. Seni jonimdan ham ortiq ko'raman. Loqal shuning uchun ham barcha orzularing ushaladi. Bir-biridan shirin, sog'lom farzandlar ko'ramiz. Oilamiz hamma havas qiladigan bo'ladi. Hammasi bo'ladi, mana ko'rasan. Yo'q, bo'lmaydi. Birortasi ham bo'lmaydi. Nima? Nega bo'lmas ekan? Nima uchun unaqa deyapsan? Chunki hayotimiz aldovdan boshlandi. O'zing kasalsan-ku, qanaqa baxt, qanaqa sog'lom bolalar haqida gap bo'lishi mumkin? Men kasalman? Ha, kasalsan. Faqat yashirgansan buni mendan. Gap bu yoqda degan. Men tentak fahmlamabman. Xo'sh, gapir. Gapiraver. Yuragingda borini gapirib qol. O'zingni ovsarlikka soma. Boshda yo'q fahmlagansan. Ha. Albatta. Fahmlaganman. Shuncha patgacha o'zimni ovsarlikka soldim. Og'ir kasalman. Yashirganman. Lekin sen menga baqirma. Gapni mana shundan boshlash kerak edi. Ha. To'g'ri. Shundan boshlash kerak edi. O'shanda shuncha mashmasha bo'lmasdi. Munosabatlarimiz ham bu qadar chuqurlashmasdan turib ajralishib keta qolardik. Garchi ko'p narsalar sen o'ylaganchalik bo'lmasa ham, mayli. Sen haqsan. Faraz qilaylik. Demak, kasal xotinning oila qurishga, ona bo'lishga haqqi yo'q ekanda. Nimalar deyapsan, tentak? Sevgi bu g'oya, ruh, samoviy bir narsa. Yoshni ham, qarini ham, chiroylini ham, badbasharani ham umrbod telbalarcha sevib yuraverish mumkin. Sevish uchun xohish bo'lsa kifoya. Oilachi? Oila bu zamin. Bu masalada aniq mantiq, aql idrok bilan ish tutish kerak. To'xta. Qayerda yozilgan bu gaplar? Hech qayerda yozilmagan. Lekin hamma biladi, faqat gapirmaydi. To'g'ri. Mantiq bilan ish tutish kerak. Bundan chiqdi. Sen meni butun shahar ichida qo'lingda ko'tarib uyingga olib kelganingda va men bo'yningdan quchoqlab bag'ringda yotganimda hech qanaqa mantiq yo'q ekanda. Men buni tabiiy bir hol deb, oila bilan muhabbat yaxlit bir narsa deb o'ylagan edim. Demak, men qattiq yanglishgan ekanman. Qani aytingchi? Oyijon, qaysi birimiz haqmiz? Aytdim-ku, aralashmayman deb. Uzr, unutibman. Sal dovdirab qoldim. Qani, menga aytchi. Zaksga arizani o'zing to'ldirganmisan? Ha. Agar yanglishmasam, nikohni qayd etish haqidagi ariza varaqasida mana bunday joyi bor.
bir-birimizni sağlığımızdan xabardormiz. Nikoh va oila haqidagi kodeksning 17-chi, 18-chi va 19-chi moddalarida bayon qilingan nikohni qayd etish shartlari bilan tanishganmiz. Xo'sh, haqiqatan ham tanishganmiding? Ha. O'qib qo'l qo'ygansan. Ha. Demak, sen faqat o'g'limnigina emas, balki davlatni ham aldagansan. Shundaymi? Bilishimcha, sen huquqshunossan. Davlat idorasida ishlaysan. Qo'lingda davlat gerbi aks ettirilgan muhr bor. Seni imzoying hujjatlarning haqqoniyligini tasdiqlaydi. Bas shunday ekan, sen tutgan yo'lni qanday baholash kerak? Bu ish uchun qanday jazo berilishini bilasanmi? Bilaman. Bilsang, nega bunday qilding? Oyi, qarang, senga nima bo'ldi? Mazam qochdi. O'g'lim, divanga yotqiz. O'zingni qanday sezayapsan? Rahmat. Ancha tuzikman. Savollarga javob berishga qodirmisan? Ha. Urinib ko'raman. Meni nima uchun kasalligingni yashirganing qiziqtiradi. Bilmadim. Buni eslagim ham kelmaydi. Aniq javob ber. Nima uchun bunday qilding? Erga tekkim keldi. Qari qiz bo'lib o'tirib qolishdan qo'rqdim. Shunday javob sizni qanoatlantiradimi? Javobingda mantiq bor. Xudoga shukr. Senichi? Rahmat. Yana nima qiziqtiradi sizni? Hammasini tushundim. Boshqa savolim yo'q. O'ylashimcha, sizning ham ko'nglingiz o'rniga tushdi shekilli. Hammasi siz aytgancha bo'ldi. Ko'nglim sezuvdi-ya. Bir balosi bor buni deb. 30ga kirib qopdi-yu, tag'in qo'y og'zidan cho'p olmagan yigitni kutganiga olasanmi? Ha, kutdim. Qo'y og'zidan cho'p olmagan ham gapmi? Shahzoda yigitni kutdim. Sen shahzoda emas, birorta laqmani ilintirish payida yurgansan. Oyi, qo'ying. Sen kim tur? Kim tur? Allah qanaqa megajinga ilakishib qopsan-u, men og'zimga talqon solib o'tirishim kerak ekanmi? Siz haqiqatni bilishni istamayapsiz. Lekin odamni haqorat qilishga nima haqqingiz bor? Yo Parvardigor. Odam? Sen odammisan? Sen ilonsan. Ilon. Bildingmi? Yaxshisi sen o'g'limni to'shagiga qanday qilib o'rmalab kirib olganingni gapirib ber. Qanday qilib bo'lardi? Bundan onsa narsa bormi? Umrbod qon tupurib yursin deb shundoq o'rmalab borib kirib oldim. Iltimos, bas qil. Mashinalar keldi hovliga. Eshityapsanmi? Eshitdim. Qaragina. Qaragina tilini zaharligini. Mayli. Mayli. Hali mehmonlar yig'ilsin. Ko'raman qanaqa dikon olganingni. O'shalarni oldida kimligingni ko'rsatib qo'yaman. Voy, qo'rqib ketdim. Qo'rqib ketdim. Be. Voy. Voy. Voy, uyatsiz. Nega menga tilingni likillatasan? Qani, jo'na bu yerdan. Ha? Balki marvaratni ham qaytarishim kerakdir. Ro'molni ham yechib beraman. Yech. Hech qanaqa to'y bo'lmaydi. Bekorlarni aytibsiz. Bu uy meniki. Kechikdingiz. Qonuniy nikohda turaman. Uyning yarmi meniki. Marhamat qilib uyimni bo'shating. Ha. Senga ham yoqmadimi? Nega boshini changallab qolding?
Rahmat. Ming rahmat senga o'g'lim. Bergan sutimni oqlading. Men ketaman. Oyi, to'xtang. Ha desa jomadonni ko'taravermang-da endi. To'xta. Qayoqqa? Ketib qolyaptilar. Ey, ketsa undan nari. Sen to'yni payida bo'l. Chuchvarani xom sanab yuribsizlar. O'z shanimni himoya qilishga qurbim yetadi hali. Muhabbatim uchun, tortgan azoblarim uchun hali javob berasan. Yonimda yuvvosh mushukdek o'tirib, o'pasan ham mening oldida. Agar bo'yin tovladigan bo'lsang, shunaqa to'polon ko'taramanki, orzularing ham, musiqang ham aspala sopinga ketadi. Bilib qo'y. Men shu yerda tug'ilib o'sganman. Hamma meni taniydi. Sen esa begonasan. Postagini qoqib qo'yishadi. Yodingda bo'lsin. Bo'la qolinglar, tez-tez chiqa qolinglar. Bo'linglar, qolinglar. Kech qolyapmiz. Yigitlar, hozir. Bo'l tezroq. 12 ta oq mashinada shaharni aylanamiz. Nima qilib o'tiribsiz? To'nkaga o'xshab. Ana bu daxmazangizni ochib, yashlab yasam voling. Biz bilan birga borasiz. Hamma ko'rib qo'ysin, qaynonam qanaqaligini. Gap shu. 5 daqiqa ichida tayyor bo'linglar. To'y to'ydagi bo'lsin. Yaramaz. Mayli, kiyining oyijon. Jomadonni oching. Mana bu taqinchoqlarni taqib oling. Voy. Voy jodugar. Voy iblis. Chiqib tur. Tez bo'ling. Men tayyor. Nahotki siz. Bo'la qol, bo'la qol. Hamma yig'ilib bo'ldi. Axir uni ko'rishga ko'zim yo'q. Kim? Eshitib qoladi. Oyjon, sizga nima bo'ldi? Meni taqdirimni o'ylayapsizmi yo'qmi? To'y bo'lishi kerak. Nima keragi bor bu mashmashani? Baribir u bilan yashamayman. Endi undan osonlikcha qutulib bo'lsan. O'ch olish uchun u hech narsadan qaytmaydi. Orzularing nima bo'ladi? Orzularing? Basharasini ko'rishga ham toqatim yo'q axir. To'yga shaharni butun kazo-kazolari taklif qilingan. To'y o'tgandan keyin hamma narsani tashlab chiqib ketasan. Boshqa iloji yo'q. Tezroq chiqa qolinglar. Chaqiruvni kechikyapmiz. Hozir. Xonim. Ho, xonim. Biz tayyormiz. Oq fillar muntazir bo'lib qoldi. Bo'la qoling endi. Nima bo'ldi? Nega? Narvarit nega chivalding? Taqvol? Hech narsa bo'lgani yo'q. Nega bo'lmasam, ro'molni yechding, marjonni ham? Oq ro'mol menga yarashmaydi. Mana buni esa o'zingizga qaytaraman. Oliy marjoningizni. Yaxshi marjon edi. Chiroyli, qimmatbaho. Har donasi 500 so'm. Butun bir xazina. 2 xonali kooperativ uy beradi bunga. Bu marjoni juda ham taqim keluvdi. Keyin to'ng'ich nevarangizga yoki to'ng'ich nevarangizning xotiniga bermoqchi edim.
Ammo nachora. Nasib qilmagan ekan. Men buni senga hadya qilganman. Qaytarib ber deganim yo'q shekilli. Taqib ol. Xohlamayman taqishni. Darrov marjonni ol. Ro'molingni o'ra. Bizni kutishyapti. Menga buyruq qilma. Men erkin, mustaqil odamman. Menga qara. Joningga tegmadimi asab o'yini? Shovqin solishni keragi yo'q. Eshitish qobiliyatim musiqachilarnikidek bo'lmasa ham, har holda quloqim karamas. O'zingni bos, o'g'lim. Janjal bilan hech narsani isbot qila olmaysan. Men biror narsani isbot qilmoqchi ham emasman. Durup, mol mulk taqsimotini rasmiylashtirish uchun notarius xonaga kelib turadigan ba'zi odamlarni esladim. Ular ehtimol yaqin-yaqingacha birga turgan, bir-birini sevgan, bola-chaqa ko'rgan. Endi esa xuddi aqldan ozganday hayotining eng laziz damlarini xotirasidan o'chirib yuborgan pastkash, qabih va ochko'z odamlar. Ularning nigohida bir-biriga nafratdan bo'lak ifoda yo'q. Go'yo faqat pul to'plash u bisot ortirish uchungina oila qurgan bular. Endi esa ana shu bisotni taqsimlash uchun davlat idorasi kerak bo'lib qolgan. Ana shunaqalarni ko'raverib, oila degani shu bo'lsa, ikki dunyoda ham turmushga chiqmayman deb ahd qiluvdim. Tog' o'tmoqchi edim dunyodan. Ammo kutilmaganda ro'paramda sen xushro'y, talantli, ziyoli yigit paydo bo'lding va men o'ylamay netmay telbalarcha o'zimni sening bag'ringga otdim. Menga do'st bo'lasan deb o'ylagandim. Qalbimdagi bor haroratni senga, farzandlarimizga bag'ishlamoqchi edim. Ehtimol nikohni odatdagi bir narsa, erni esa ro'zg'or tebratuvchi bir shaxs deb tasavvur qiladigan qizlar ham bordir. Lekin men oilani birinchi navbatda muhabbat maskani, erni esa eng yaqin odamim deb bilaman. Shuning uchun ham sen bilan umrimni oxirigacha birga yashamoqchi edim. Keyin qabrimiz tepasidagi gullarni so'ldirib qo'ymaydigan bolalarimiz, nevaralarimiz, chevaralarimiz bo'lsa deb niyat qiluvdim. Nazarimda sen ham meni shu qadar sevadigandek ko'ringanding. Ammo men
qattiq yanglishgan ekanman. Sen meni hech qachon sevmagan ekansan. Shunchaki mantiqan fikr yuritib meni o'z xonadoningga munosib beka deb hisoblagansan. O'sha kechani hozir ming afsus bilan eslayman. Tong saharda derazamni chertding. Keyin qo'lingga ko'tarib butun shahar ichida olib o'tding. Men buni muhabbatning g'alayoni deb qabul qildim. Ertalabgacha mitcha qoqmasdan men haqimda, mensiz yasholmasliging haqida o'ylagansen deb ishondim. Ammo endi bilib turibmanki, o'shanda sen meni xotinlikka olish yo olmaslik to'g'risida o'ylagansan. Esingdami? Bu shahar oralab oyog'ini qo'limga olib uchib keldim huzuringa degan eding. Ammo shu gaplarni gapirgan paytingda ham yuraging loqal chiz etib qo'ymagan. Men bunga 100% ishonib turibman. Sen mendan o'z maqsadingga erishish yo'lida vosita sifatida foydalanmoqchi bo'lgansan. Ammo mendan xizmatkor chiqmaydiganday bo'lib tuyulgandan keyin shartda yuz o'girding. Mabodo sen og'rib qolganingda men o'zimni qanday tutish mumkinligini tasavvur qilasanmi? Umringning har bir daqiqasi uchun kurashgan bo'lardim. Loqal oqshomgacha nafas olishing uchun har kuni ertalab o'z qonimning yarmisini berishga tayyor turardim. Sen bo'lsang menda ayollik tuyg'usini uyg'otding. Yuragimga baxt va sevgi nashasini solding. Muhabbatning parqu qanotlariga o'tkazib yuksaklarga olib chiqding-ku. Keyin ana shu qanotlarni shartta qirqib tashlading. Meni tosh beti zaminga uloqtirding. Sen jinoyat qilding. Qonunda bitilmagan bir jinoyat qilding. Lekin baribir sendan minnatdorman. Sen menga saboq berding. Ko'zimni ochding. Eng muhimi shunday bir quvonch baxsh ettingki, uni mendan hech kim tortib ola olmaydi. Men hech qayoqqa shikoyat qilib bormayman. Xotirjam bo'l. Bemalol ishlayver. Niyatingga yet. Bolalarni musiqaga o'rgat. Simfoniyalar yoz. Telefondagi haligi gap masalasiga kelsak, shuni aytishim kerakki, men hech qachon kasal bo'lgan emasman. Faqat bir marta qizaloqlik paytimda tibbiyot ko'rigidan keyin shubhalanib ro'yxatga olib qo'yishgan edi. Oyim qo'rqib ketib, hatto kasal emasligim aniq bo'lgandan keyin ham ancha yilgacha tekshirishga olib borib yurdilar. Bor gap shu. Iloyim,
bundan kim? Senga sog'lom va mehnatkash ayol duch kelsin. Hayır. To'xta. Nima uchun shuni oldinroq gapirmading? Nima uchun hammani kalaka qilding? O'zim ham bilmayman. Avvaliga sizlarning maqsadlaringizni tushunmadim. Keyin ba'zi birovlarni sinab ko'rgim keldi. Ko'rib turibsiz. Natijasi juda ham g'alati bo'ldi. Endi ketmoqchisan. Shundaymi? Ha. Butunlay ketmoqchiman. To'xta. To'xta. Kechir. Kechir meni shur peshonani. Kechir qizim. Sizda ayb yo'q. Siz faqat oldinroq ko'zimni ochdingiz. Sizga rahmat. Sizdan o'z onamdek kechirim so'rayman. Qo'pollik qildim. O'zimni tuta olmadim. Iloji bo'lsa meni kechiring. Qo'y. Tiz cho'kishga hojat yo'q. Xafa bo'lma qizim. Tur o'rningdan. Ro'molingni o'ra. Sizlarni do'stlaringiz bilan oq fillar kutyapti. Men ketishim kerak. To'xta. Hech bo'lmasa gaplarimni eshit. Keyin meni tushunib kechirarsan balki. Men seni tingladim. Endi meni eshit. Bilasan. Otasi 20 yil burun bizni tashlab ketgan. Keyingi xotindan 3ta o'g'li bor. Lekin odam bo'lmadi birortasi ham. Men uni yordamdan voz kechdim. O'g'lim yaxshi odam bo'lib o'ssin deb shunga bag'ishladim butun umrimni. Oilada o'gay ota bo'lishini hatto xayolimga ham keltirganim yo'q. Xudoga ming qatla shukr. Mehnatlarim zoye ketmadi. Maktabni a'lo baholarga, konservatoriyani imtiyozli diplom bilan tugatdi. Ajoyib iste'dodi bor. Rejalari katta. Nomi gazetalarga tushsa, u haqda radio orqali gapirishsa, otasi uni televizorda ko'rsa, shunday niyat qilgandim. Agar kasal xotinga uylansa, o'z maqsadiga erisha olmaydi deb qo'rquvdi. Ammo endi o'ziga munosib qiz topganiga ishonib turibman. Agar tashlab ketsang, holi nima kechadi buni? Qandoq qilib yashaydi? Kimdan ham olijanob odam bo'lsang, kechir uni. Ketma. Yo'q. Qololmayman. Toshbag'ir ekansan. Shunday bo'lishga har birimizning haqqimiz bor. Ziyodingdan chiqdi shekilli. Bilib qo'y. Bolada
Sen haqqing qancha bo'lsa, meniki ham shuncha. Uni o'z uydan olib chiqib ketib, otasidan mahrum qilishinga yo'l qo'ymayman. Sen ola deganingni olib bo'lgansan. Sevgi va ishratning eng lazzatli daqiqalarini senga hadya etib qarzimdan qutilganman. O'sha shirin onlarning azobini endi men tortaman. Bolani alam bilan qiynalib turaman. Tunlarim uyqusiz o'tadi. Boshim bir umr g'am tashvishdan chiqmaydi. Ehtimolki mening inson baxtim ham mana shu bo'lar. Qiynalib qolasan yolg'iz o'zing. Sen buni tashvishini qilmay qo'ya qol. Onang ham senday ajoyib o'g'ilni yolg'iz o'zi katta qilgan-ku. Bilaman. Sen endi boshqa birovni seva olmaysan. 7 milliard odam yashaydigan poyonsiz bu dunyoda ikkalamizning uchrashib qolganimizni bir tasavvur qilib ko'rgina. Bu buyuk mo'jiza. Bu yer yuzining bayrami, bu baxt. Qaysi birimiz xato qilishimizdan qat'iy nazar, biz ana shu baxt uchun kurashimiz, uni ko'z qorachig'iday asrashimiz kerak. Sen yaxshi olijanob odamsan. Ishonamanki, gunohimdan o'tasan. Men ham hech qachon afsus chekmasliging uchun harakat qilaman. Nima uchun bu dunyoda yolg'iz qolmoqchisan? Meni ham yolg'iz qoldirmoqchisan? Hatto tug'ilajak farzandimizni ham oldindan ota mehridan benasib qilmoqchisan, nega? Men buning nimaligini bilaman. Shuning uchun ham hech kimga ravo ko'rmayman otasiz o'sishni. Sochlarim hurmati. Ketma. Qol. Shuncha gapdan keyin qanday qilib bir yostiqqa bosh qo'yamiz axir? Bugungi kunni unutish kerak. To'y kunini unutish mumkinmi? Buni yo'li oson. Ko'zingni yumib, biron bir yaxshi narsa to'g'risida o'yla. Mana, yumdim ham deylik. Unutdingmi? Ha. Mana, o'zim boshingga ro'molni o'rayman. Demak, unutding. To'y kunini. Yo'q. Unutish mumkin emas axir. Hozirgina unutdim deding-ku. Unutmoqchi edim. Lekin bo'lmadi. Ming rahmat bo'laginam. Ilohim, baxtli bo'lgin. Mana bu marjonni bo'yningga taqib ol. Thank you.
Yok. Meni tinch qo'yinglar. Hech qachon to'y bo'lmaydi. Sharmanda qilma qizim. Sharmanda qilma. Men sizni ko'z yoshlaringizni oqizmaslik uchun rozi bo'lishim mumkin. Lekin men o'g'lingiz bilan yasha olmayman. Mening qalbimdagi sevgi olovi allaqachon o'chgan. O'sha shahar bo'ylab qo'lida ko'tarib o'tgan bir dunyo va'dalar berib qarshimda turgan yigit hech qachon ko'z o'ngimdan ketmaydi. U endi yo'q. Men endi hech qachon o'sha yigitni topolmasam kerak. Hech qachon. Hech qachon. Hech qachon. Muhtaram tinglovchilar, siz teatr mikrofon oldida turkumidagi dasturimizda Mar Bayjiyev asar asosida tayyorlangan Kelin Kiyov nomli radio postanovkani tingladingiz. E'tiboringiz uchun tashakkur.